Adrenalin, atropin, venaga tushib olib yuboradilar. Og'ir bemorlarda samarali tez tibbiy yordam ko'rsatish sifatini yaxshilashga qaratilgan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialining tez yordam bo'limlari, ixtisoslashgan reanimatsion brigadalari xodimlari o'rtasida mahorat darslari tashkil etildi. Bu kabi uchrashuvlar tibbiy xizmat sifatini yaxshilab, sohada hamkorlik aloqalarini mustahkamlaydi. Tez yordam bo'limlari reanimatsion brigadalarda faoliyat olib borayotgan xodimlarning amaliy ko'nikmalarini shakllantirib, tibbiy apparatlar bilan ishlash uslublari yordam ko'rsatish ko'lami va sifatini yaxshilashda o'z samarasini ko'rsatadi. Mana shunday ixtisoslashtirilgan brigadalar Buxoro viloyati tumanlarida, 12 tumanida hamda 3 shaharida bu brigadalar bilan ta'minlangan reanimatsion brigada mashinalari eng oxirgi rusumdagi jihozlar bilan ta'minlangan. Ularga vabro apparati bilan kislorod beradigan apparatlar, namlangan kislorod, defibrillyatorlar, IVL hamda atsos apparatlari, EKG apparatlari, intubatsiya qilish maqsadida laringoskop apparatlari bilan ta'minlangan. Ko'rib turganingizdek, mana bu mashinamiz barcha jihozlar bilan birinchi yordam berish uchun barcha jihozlar bilan ushbu malakali trening tibbiyot xodimlarining tajribasi va hushyorligini yana bir kara oshirib, o'zaro tajriba almashuv ishlarini rivojlantirishda xizmat qiladi. Saydir Garshov Abdulla Rajabov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi